Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sizlarni yangidan yangi video roligimizda ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Andijonda, Shahrixonda, O'rta Sharxon mahallasidan bo'ladi. Dehqonlardan bo'ladi. Dehqonlardan chiqaring, chiqaring deganchi mana xunajinlardan chiqaring deganchi bitta savayimiz bor, bitta germanimiz bor. Fermadan chiqqani, bular ham kichkinaligida olishgan ekan. Endi sotamiz Eliyorbek degan uchun men mashinalarni mahallasiga kelib qolgan uchun bitta obzor qilib bering dedi. Xudo xolasa bu hali bugun yo kecha yo ilgari kuni bozordan yo bo'lmasa fermadan kecha ilgari kuni kelgan mollar emas. 2024-yil hafta kuniga dushanba kuninglar xayrli barakatli bo'lsin. Umringlarga, chorvalarga, xonadoningizlarga Alloh baraka bersin. Bitta obzor qilishni boshlaymiz. Mashakalarimizda dehqon bu akamiz birinchidan chiqmagan o'zimizni deyapti, yashirib oling deyapti. İkincisi bu mollar ham chiqmagan. Uchinchisi telefon nomeri internetga ham chiqmagan o'zi. Bemol aka yetalab ko'rsataveramiz endi. Mana shu germandan boshlaylik. Sizdan olgansa? Ha, olganman. Ha, o'zini sal qana qilamiz. Olganmiz. Mana telefon nomerlarini albatta qo'yamiz. Yuvoshliklari Eliyorbek yuvosh xohlasa qo'yib olsa ham bo'laveradi dedi. Xohlasa picha yetalab turib o'zi xohlagan novosiga uruqqa qo'yaman desa, uruqqa ham qo'yaveradi. Bo'ylarini boshini aytib ketadigan bo'lsam, buniki 25, 25, buniki 30, nari german katta. Savay jicha kichkinaroq, xiyol. O oyoqlari istikon, tuyoq, tikka tuyoqlar. Aka bitta nomeringizni aytib qo'ying mana shu yerda. 93-lik. 93-lik. 255. 255. 1767. 1767. Telegramingiz bor-a? Bor. Ha, telegramimiz bor. Manzilimiz Shahrixonda, O'rta Sharxonida. Xudo xolasa. Bu yurishtiruvchilarni, chandillarni haqiqiy sut beradiganlaridan, sut beradiganlaridan. Mana yetalab sizlar uchun ko'rsatyapman. Mollar o'ta yuvosh. Masalan, qarab turinglar-da, buni ham bozorga olib chiqsa sotsa bo'ladi mana shu dehqonlar. Bozorda misol ettagi olib chiqsa narxini hali eshitganimiz yo'q hech kim. Olib chiqsa, bitta qo'lga, ikkita qo'lga o'tib turib, mana shu mol 13 million, 14 million bo'lib ketadigan bo'lsa, keyin moldan foyda yo'q ekan deydi. Mana dehqonlar so'ragan uchun birinchi qo'l bo'ladi, sizdan bo'ladi, eng oson. Aka, bunga qancha narx aytasiz germanga? Tapshirib ayting endi sizga. Dehqonchilik ekanda to'g'risi sizdan olgansiz olganman dedi men kecha olmadim bugun demadi yopishtirib ayting o'natgani kami bor kam ularda qarab turinglar endi kimdir aytishi mumkin qimmat aytib qo'ydi deyishingiz mumkin dehqon qimmat aytadi arzon sotadi arzon aytsa ham bo'laveradiyu dehqonchilik deyishingiz mumkin nima desam bo'ladi hali arzon narsa qopponda deydiyu a shuning uchun zo'r narx aytdi xudo xolasa mana arzon qilib albatta savayni ham kelishtiramiz ekin bitta joyga qilsa arzonroq qilib beramiz dastlabki xizmati qanaqa aka sizda endi ha biz chiqarmaganmiz Eliyorbek deyapti hech ham chiqarmaganmiz endi kelishamiz kimlardir telefon qilsa sirasi shoshilinglar aloqa keyin ulgurmay qolmanglar xudo xolasa mana qarang baqbaqlari ham tumshug'ini orasigacha borgan tikka tuyoqlarda mana tozalardan o'zinglar ko'rib turibsizlar to'qol variantida oq quloqlarda bo'ldi buni baylab qo'yaveringlar qo'ldan kelgancha biz sizlarga obzor qilyapmiz videoni faqat sizlardan iltimos ko'pchilikka like bosasiz lekin haqiqiy baylab olaveringlar bitta orqalarini chandillarni ko'rsatib berasiz uyatyapsiz mana o'zim ko'rsatib ber lekin hali xunajin qo'yilmagan hech qanaqa yo'q qo'yilmagan to'qoli ayting necha oylik 11 oylik bo'ldimikin shunaqa ha to'qoli 11 oylik mana shu yetchi savay rasa 10 oylik. Ha, 10 11 oylik, 10 oylik. Jicha farqi bor. Lekin bu ham xudo xolasa bir oydan keyin bunga yetib oladi. Lekin bu qarang, tutaylar oq yelinlarda. Endi qanaqa ko'rinyapti? Ha, ataylab o'zi qiziqib olgan edi-kan. Endi pul kerakligi uchun sotyapti-kan. Rahmat, mayli, yaxshi kuniga asqatyapti-kan-da. Endi mana buni ham yechavering. Lekin bular ham zo'r narsa. Pauza qilib turdim-da, yechib olsin dedim. Bu ham mana 10 oylik bo'za dedi. Bu ham haqiqiy. Buni İnalarını özü görgenmiş firmada? Hı hı. Firmada görgensiz. Firmada görüp firmada görgen. İnalarını etken dur. Muçaça süt biri yaptı. Bari bir kimdir yoruladı da. Sizden bir o telefon kısa yoruladı. Yine firmadan çıkan ben. Lekin orkaları karopke paçke boyu attı ki maşkun acın diye. Ben onu yine 30 da soğuk yaptı kendi özü görgen. Ha, ben onu enasını ha? Ha? Ha, bunu enasını 30 da soğuk yaptı kendi özü görgeni. Ben onu kişi germanlik yine. Bunu yine alan benim oğlumda. Ha, bana doğru. Mana bilmaganman deyapti. Mana haqiqatda aytdi. Bilganman 35 ta beryapti desa ham bo'laverasiz. Lekin unaqa demadi. Halol pulini harom qilgisi kelmadi. To'g'risini aytish kerak-da. Mana men ham buni ko'rgan ekan. Bunikini ko'rmagan ekan. Mana xudo xolasa zo'r narx aytyapti. Bunga ham qancha narx aytasiz chiroylikka? Savayga. Ha, qancha aytuvdingiz? Bu qo'ygan tushib qopdi endi, zicha bo'lsa.
Agar ikkovini bitta joyga olsa orzonoq berasan, to'g'rimi? Xudo xolasa birovni kuydirib yubormaydigan qilib, chunki bularga dehqonchilik ekan. Bo'l baylab qo'yaring. Lekin tashqariga chiqmagan-da. Qarang, mana dehqonlarligi uchun tashqariga ham chiqmagan. Ishtanlayapti. Xudo xolasa bu uydan nima desak bo'lar, hech kim norizo bo'lib ketmaydi-kan. Yaxshi narx aytdi. O'zingizlar ham har kuni bo'lsa ham biz ham qo'ldan kelgancha video chiqaryapmiz. O'zingizlar ko'rib turibsizlar narx-navolarni. Mana germandi, savaydi. Moling bormi, bor deydigan, mana chandillarni ham ko'rib olinglar. Haqiqiy mana. To'tta joyda. Lekin haqiqiy sut beradigan. Mashinasini o'zim ko'rganman deb. Oyoqlari ham qarang, baquvvatligini. Mana uzoqroqdan olib bering. Hali sima oyoqlardan emas ekanda, ingichkalardan. Yerga tushsa ham botib oladigan. Bemalol chiqaveradigan. Video roligimiz mana shu yerda tugadi. Biz sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qildik. Videomizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa albatta uzr so'rayapmiz. Dehqon akalarimizning videosiga uchun bittadan like gumbillatib qo'ysanglar, boshqalarga ulashib qo'ysanglar, mahalla ko'y guruhpasiga, qarindosh-urug'larga tashab qo'ysanglar, boru yaxshi bo'ladiz. Meni nima desam, meni foydam sizlarga tegdi. Sizlarning foydinglar shu dehqon akalarga tegsin. Videodan qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun juda ham katta rahmat deyman. Like bosishda davom etamiz, bizni kuzatishda davom etamiz. Dehqonlar uchun bittadan like bo'la. Akajon, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93'li 255 17-67 Telegram'ı bor, manzil Orta Şarhon'da bemalol kirib üstüde hem gaplashaverasizlar. Dastlabki hizmetini kim qayerda bo'lsa aloqaga chiqib o'zingizlar kelishaverasizlar. Mana shu yerda tugaydi. O'zim aytdim-a, dehqonlar qimmat aytgani bilan arzon sotadi dedim. Lekin mollar har doim yaxshi narsa, har doim pul. Mollar tushib ketganda ham, bekarga o'lib ketganda ham pul deymiz. Yaxshi narsa ushoringlar, ettadan keyin olishni sotishi bor dedi-yu. Sotganingizda ham bemalol qiynalmasdan sotasiz. Lekin mana uni ham orqalari pachka degan qarang. Mana sizlarga qo'ldan kelgancha ko'rsatib beray, orqalaridan ham. Akamiz endi kamroq oldik. Mana ikkovi zo'r turdim qarang, chiroyli. 11 oylik, 10 oylik.